Biyologiya 2020 DTM tahlili. 10-ci mavzu. Hayotning turi, populyatsiya darajasining umumiy qonuniyatlari, mikroevolyutsiya, makroevolyutsiya. 1-chi savol. Populyatsiya darajasida qanday jarayonlar kuzatiladi? A javob. Modda va energiyaning davriy aylanishi. Xato. Energiyani to'plash va taqsimlash. Irsiy belgilarni avlodlarga o'tkazilishi. Dastlabki evolyutsion o'zgarishlar. To'g'ri javob. Dastlabki evolyutsion o'zgarishlar. Modda energiyaning davriy aylanishi biosferada. Energiyani to'plash va taqsimlash. Bu biogeotsenoz. Irsiy belgilarni avlodga o'tkazilishi. Bu xromosomadagi nukleik kislotalar. İkinci savol. Stabillashtiruvchi tanlanishga mos keluvchi ma'lumotni belgilang. Demak, tabiiy tanlanishning 3 xil shakli mavjud. Birinchi stabillashtiruvchi. Bu stabilni so'zidan olingan, ya'ni turg'un. Bu degani tabiatda deyarli katta o'zgarish bo'lmagan holatda, ya'ni umuman olganda o'zgarish bo'lmagan holatda organizm ham o'zini o'zgartirmasa yashab qoladi. Lekin o'zini o'zgartiradigan bo'lsa nobud bo'ladi. Stabillashtiruvchi tanlanish, harakatlantiruvchi tanlanishda esa tabiatda harakat, ya'ni qanaqadir o'zgarishlar bilan tabiat o'zgaradi. Bu tabiat o'zgarishiga qarab organizm ham o'zini o'zgartirishi kerak. Demak, harakatlantiruvchi tanlanishda tabiat o'zgardi, organizm ham o'zgarsa yashab qoladi. O'zgarmaganlar esa nobud bo'ladi. Disruptiv tanlanish bu 3-chi shakli. Bunda demak, bitta avlodga kiruvchi organizmlarni har xil formalarning paydo bo'lishi. Demak, stabillashtiruvchi tanlanishga mos keluvchi ma'lumot so'ralgan 2-chi savolda. Demak, bunda C javob bo'ladi. O'zgarmas muhit sharoitida gatteriya va latimeriyaning saqlanib qolganligi. 2-chi savolga C javob. 3-chi savol, organizmning muhitga yaxshi moslashgan o'rtacha ko'rsatkichli formalari saqlanib, normada o'zgargan formalar nobud bo'lishi tabiiy tanlanishning qaysi turi hisoblanadi? Demak, bu stabillashtiruvchi tanlanish. 4-chi savol, disruptiv tanlanishga mos keluvchi ma'lumotni belgilang. Demak, bunda D javob bo'ladi. Qizg'ish qanotli 2 nuqtali tugmacha qo'ng'izning qishda harorat pasayishi tufayli kam nobud bo'lib, yoz oylarida kam hosil berishi. 5-chi savol, o'zgargan muhit sharoitida okean orollarida normal qanotli hasharotlar kam, rudiment qanotli va qanotsiz formalarning ko'p bo'lishi, ba'zi qushlar hasharotlar qanotining o'zgarishi qaysi tanlanish hisoblanadi? Demak, bu o'zgarish bo'ladi dedik. Bu harakatlantiruvchi. 6-chi savol, no'xatning gajaklari, zirk va kaktusning tikanlari shakli o'zgargan bargdir. Bu hodisa evolyutsion o'zgarishlarning qaysi turiga misol bo'ladi? Demak, bu divergensiya hodisasi, ya'ni no'xatning gajagi, zirk va kaktusning tikanlari shakli o'zgargan barg, demak, bargning har xil shakllarini, ya'ni metamorfoz qilishligi bular divergensiyaga misol bo'ladi. 7-chi savol, kapalak va qushning qanoti bo'lishi, xaltali va yeldosh tumshuqlarining tana shakli o'xshash bo'lib, evolyutsion o'zgarishlarning qaysi tipiga kiradi? Demak, kapalak qushda qanotning bo'lishi, xaltali va yeldosh tumshuqlarining tana shaklining o'xshash bo'lishligi. Bu demak, o'sha bir xil muhitda yashash natijasida har xil sistematik guruhlarda o'xshash belgilarning paydo bo'lishi, bu konvergensiya deyiladi. 8-chi savol, aromorfozni ifodalovchi javobni belgilang. Demak, aromorfoz bu yuqori sistematik birliklarning paydo bo'lishligi. Ajobda shimol dengiz mushugi va jarjar turkumini paydo bo'lishi, bu tur hisoblanadi. Shimol dengiz mushugi bu o'sha idiya adaptatsiyalardan namoyon bo'ladi. Qoraqoyoqlar turkumi oddiy jarjar turining paydo bo'lishi, bunda ham oddiy jarjar silovsun turi bu ham bo'lmaydi. Demak, baliqlar va sudraluvchilar sinflarining paydo bo'lishi. Aromorfoz yuqori sistematik birliklarning paydo bo'lishi, masalan, mana baliqlar, sudraluvchilar bular sinf yoki tiplarning paydo bo'lishi bular aromorfoz yoki organlar misolida oladigan bo'lsak, birinchi darajali muhim bo'lgan organlarda bo'ladigan o'zgarishlar aromorfoz hisoblanadi. 9-chi savol, quyida keltirilgan misollardan umumiy degeneratsiyaga mos keluvchi javobni belgilang. Demak, organizm tuzilishining soddalashishi, o'tiroq hayot tarziga o'tish. A javob bo'ladi, ya'ni bu parazit yoki o'tiroq yashovchi organizmlarga xos bo'lgan moslanish hisoblanadi umumiy degeneratsiya. Lekin bu ham chalkashtirmaslik kerak. Umumiy degeneratsiya ham biologik progress qilib keladigan jarayon. Aromorfoz, idiya adaptatsiya, umumiy degeneratsiya bular uchalasi ham biologik progress qilib keladi. Ya'ni uchalasi uch xil shaklda biologik progress qilib keladi. 10-chi savol, nuqtalar o'rniga mos keluvchi javobni belgilang. Kimyoviy evolyutsiya paydo bo'lishi bilan o'z o'rnini biologiya evolyutsiyasiga bo'shatib beradi. Demak, kimyoviy evolyutsiyada matritsiyali sintezning paydo bo'lishi bilan o'z o'rnini biologiya evolyutsiyasiga bo'shatib beradi. Bu yerda hayotning paydo bo'lishida bor.
11-chi savol zamburug'lar paydo bo'lishi bilan sodir bo'lgan aramorfoz qaysi davrda yuz bergan? Demak, 11-chi savolga javob bu silur davri bo'ladi. Paleozoyning silur davrida o'sha psilofitlar, ya'ni dastlabki qurilgi o'simliklar tuproqqa chiqqandan keyin tuproqda ular o'sha yashab nobud bo'ladi va tuproqni organik moddaga boyitadi. Natijada zamburug'lar o'sha yerda yashash uchun sharoit tug'iladi va zamburug'lar paydo bo'lgan hisoblanadi. 12-chi savol jag'siz qalqondor baliqlar qaysi davrda paydo bo'lgan? Demak, bular paleozoyning kembriy davrida bo'ladi. Suvda ham quruqda yashovchilarning kelib chiqishi bilan bog'liq aramorfozlar qaysi davrda yuz bergan? Demak, bu paleozoyning devon davrida bo'ladi. Dastlabki quruqlik o'simliklari psilofitlar qaysi davrda paydo bo'lgan? Demak, dastlabki quruqlik o'simliklari psilofitlar bular silur davrida paydo bo'lgan. Xo'sh, pechatda xato bo'lgan. Silur davri. Dastlabki sut emizuvchilar qaysi davrda paydo bo'lgan? Dastlabki sut emizuvchilarning tuxum qo'yuvchilari trias davrida paydo bo'lgan. Xo'sh, xaltali va yo'ldoshliklari esa bir davrga paydo bo'lgan hisoblanadi. 16-chi savol dastlabki ochiqli o'simliklar qaysi davrda paydo bo'lgan? Demak, dastlabki ochiqli o'simliklar bular tosh ko'mir davrida paydo bo'lgan hisoblanadi. Organizmlar evolyutsiyasi harakatlantiruvchi tanlanishga xos misolni aniqlang. Demak, bunda B javobi okeandagi kuchli shamol bo'ladigan orollarda rudimentlar qanotga ega shirotlarning paydo bo'lishi. A javob bu turg'unlik deyilmoqda stabillashtiruvchi. 2.9 mavsumiy polimorfizmi bu disruptiv gatterelatimika organizmlarda o'zgarmasdan kelishi bu stabillashtiruvchi. 18-chi savol quyida berilgan qaysi tematik birlik mikroevolyutsiya natijasida paydo bo'lgan? Quyida berilgan qaysi tematik birliklar makroevolyutsiya natijasida paydo bo'lgan? Makroevolyutsiya ekan, demak bu turdan yuqori bo'lgan tematik birliklar Toskaptar tur, qirg'onli yettisoy, kenja tur bu ham turga kiradi, mikroevolyutsiya. Sutral yuvchilar sinfi bo'ladi, bu sinf bo'ladi. Tovuqlarning permakzoti bu ham o'sha mikroevolyutsiyada bo'ladi. Dastlabki quruqlik o'simliklarini aniqlang. Demak, bunda psilofit. 20-chi savol dastlabki quruqlik o'simliklarini aniqlang. Bu yerda Rinia. Demak, 6-chi sinf kitobining oxirida berilgan Coxonia, Rinia. Demak, 21-chi savolda Coxonia, psilofit, Coxonia, Rinia. 22-chi savol odamdagi atavizmga misol bera oladigan hodisani aniqlang. Demak, ko'richang, cholchang, simoy simtasi bu rudiment, ko'payinchakli bolaning tug'ilishi mana bu atavizm. Ko'zning 3-chi qovog'i rudiment, tashqi quloq supasining bo'lishi ham rudiment. Hozirda odamlar qaysi kategoriyalarga ajratiladi? Demak, hozirgi odamlar yevropoid, mongoloid va negroid irqlariga ajratiladi. Mongoloid irqli odam qaysi turga mansub? Demak, bu uchala turning uchala irqning barchasi ham bitta turga Homo sapiens sapiens turiga kiritilgan. Negroid irqli odamlar bu ham Homo sapiens sapiens, ya'ni hech qanday irqlar bir-biridan farq qilmaydi, faqat ulardagi o'zgarishlar abiotik omilning ta'siri. 26-chi savol qarindosh bo'lmagan turlarda yashash muhit sharoitida yashashga moslanish natijasida yashash belgilarining mustaqil holda rivojlanishi qanday ataladi? Demak, bu konvergensiya hisoblanadi. Muhit sharoitiga o'xshash bo'lishi bilan bir-biriga qarindosh bo'lgan organizmlar bir xil o'zgarishlarni amalga oshirgan. 27-chi savol konvergensiya hodisasiga to'g'ri ta'rif berilgan javobni aniqlang. Demak, qarindosh bo'lmagan turlarda, demak, takroriy savol, o'xshash muhit sharoitida yashashga moslanish sifatida yashash bilan mustaqil holda rivojlanishi. Sistematikada qabul qilingan organizm guruhlari nima deyiladi? Bu takson deyiladi. Divergensiya atamasiga mos ta'rif berilgan javobni aniqlang. Divergensiya bu ajralish, ya'ni bu konvergensiyaga teskarisi, ya'ni ajdod turlar har xil sharoitda yashash natijasida ularda bo'ladigan o'zgarishlar hisoblanadi. Bu A javob bo'ladi. Nuqtalar unga mos jumlalar aniqlang. Evolyutsiyaning boshlang'ich materiali bu kombinativ o'zgaruvchanlik. Nuqtalar unga mos jumlalar evolyutsiyaning boshlang'ich materiali hisoblanadi. Evolyutsiyaning boshlang'ich materiali mutatsiya o'zgaruvchanlik. Mutatsiya o'zgaruvchanlik va kombinativ o'zgaruvchanlik bular evolyutsiyaning boshlang'ich materiali hisoblanadi. 32-chi savol organizmlar evolyutsiyasining asosiy harakatlantiruvchi omili hisoblangan tabiiy tanlashning turlari to'g'ri berilgan javobni aniqlang. Demak, bular boshida aytdik, harakatlantiruvchi, stabillashtiruvchi va disruptiv. 33-chi savol rudiment organga misol berilgan javobni aniqlang. Sherbashara odamning tug'ilishi, atavizm,
Bazan orqasida xira yulduzliklar bo'lgan toychalarning tug'ilishi bu ham atavizm. Dumli bolaning tug'ilishi bu ham atavizm. O'simliklar rispoyasidagi qobiqlar, demak bu rudiment. 34-inchi savol rudiment o'rganing misol berilgan javobni aniqlang. Demak bunda otning 2-chi va 3-chi barmoq qoldiqlari to'g'ri. 35-inchi savol rudiment o'rganing misol berilgan javobni aniqlang. Kitning dumg'aza va orqa oyoq skelet qoldiqlari. Demak to'g'ri javob A. 36-inchi savol rudiment o'rganing misol berilgan javobni aniqlang. Bu yerda pashshaning ikkinchi juft qanotlari. 37-inchi savol atavizm hodisasiga misol berilgan javobni aniqlang. Demak, bazani orqasida xira yulduzliklar bo'lgan toychalarning tug'ilishi. Qolganlari bu yerda rudiment. 38-inchi savol atavizm hodisasiga misol berilgan javobni aniqlang. Dumli bolaning tug'ilishi. Demak, 38-inchi savolda A javob. 39-inchi savol urg'ochi gibbonning somatik hujayrasi xromosomalar to'plami to'g'ri berilgan javobni aniqlang. Demak, A javobda 46 ta avtosoma, 1 juft X jinsi xromosoma. Demak, gibbonda 48 ta xromosoma mavjud. 48 ta xromosoma bu jamisi. Shundan 46 tasi avtosoma plus X X jinsi xromosoma urg'ochisida. To'g'ri javob A javob. 40-inchi savolda erkak gibbon somatik hujayrasi xromosomalar to'plami to'g'ri berilgan javobni aniqlang. Demak, bunda 46 plus x y bo'lishligi kerak. Demak, 23 xromosoma x y 23 ta emas, 24 juft avtosomalar. Bu xato, hammasi avtosoma emas, jinsi xromosoma ham bor. 48 ta avtosoma x y bu xato 50 ta bo'lib ketadi. 23 juft bu 46 ga teng bo'ladi. Demak, x y jinsi xromosoma to'g'ri javob D javob. Urg'ochi gibbon jinsi hujayrasining xromosomalar to'plami to'g'ri berilgan javobni aniqlang. Demak, jinsi hujayra n to'plamiga 24 ta bo'ladi. 41-inchi savolga, demak, to'g'ri javob C javob. 23 ta avtosoma va bitta X jinsi xromosoma. 42-inchi savol erkak gibbon jinsi hujayrasi xromosomalar to'plami to'g'ri berilgan javobni aniqlang. Bunda ham 24. Demak, 23 ta avtosoma X yoki Y jinsi xromosoma. Demak 42-inchi savolga to'g'ri javob A javob. Erkak orangutanning somatik hujayrasi xromosomalar to'plami to'g'ri berilgan javobni aniqlang. Demak bunda 2n 48 ga teng. 43-inchi savolimizda 23 juft avtosoma va X Y jinsi xromosoma. To'g'ri javob A javob. Vuyroklar uchun xos bo'lgan belgilarni aniqlang. Kaptar simonlar turkimi? Xato. 3-chi simonlar to'g'ri. Fitosinoz vakili o'simlik emas xato. Havo xaltachalari ega qushlarda bor. Yurak 4 kamerali xos, yurak 3 kamerali xato. Demak, vuyroklar chumchuqsimonlar turkimi, havo xaltachasiga ega, yuragi 4 kamerali. To'g'ri javob C javob. 45-inchi savol vuyroklar uchun xos bo'lgan belgilarni aniqlang. Demak, chumchuqsimonlar turkimi vakili gidrobiont emas, suvda yashamaydi, tish tojiga ega, yuragi 4 kamerali. 2 4 6 D javob. Zar pichak uchun xos bo'lgan belgilarni aniqlang. Barg bo'lmaydi, ildiz yo'lida poyada so'rish osilqiladi. To'g'ri. Getrotrof organizm to'g'ri, avtotrof emas, chunki zar pichak parazit hisoblanadi. Getrotrofning 3 xil shakli bor: parazit, galazoid, saprofit. O'tkir hayvonlarning ovqat hazm qilish organlarida hazm bo'lmaydi. Bu to'g'ri. Yong'ichqa bilan simbioz munosabatda yashaydi. Simbioz emas, balki antibioz bo'ladi. Ya'ni bir-biriga qarshi bo'ladi. Demak 1 2 4 to'g'ri javob A javob. Evolyutsiya jarayonida xordali hayvonlarda aromorfozlarning paydo bo'lish ketma-ketligini aniqlang. Demak bu xordali hayvonlarning o'sha eng tubandan boshlab toki sut emizuvchilargacha bo'lgan sistematikada kuzatiladigan o'zgarishlar bo'yicha berilgan savol hisoblanadi. Bu yerda barchasi uchun umumiylik, ya'ni o'sha lansetnikdan boshlanadigan bo'lsa, nerv nayi dastlab demak barchasida bor, ya'ni o'sha tuban tuzilgan lansetnikda ham bor bo'lgan narsa nerv nayi. Demak, nerv nayi birinchi bo'ladi. Xo'sh, demak 4 ekan. Undan keyin baliqlarga o'tamiz. Baliqlarda demak, o'tgandan keyin 2 kamerali yurak. 2 kamerali yurak, demak 4 bilan 5, demak D'ga to'g'ri kelmoqda. D'ni tekshiramiz. 2 kamerali yurak, lansetnikda yurak mavjud emas. Nerv nayi bor lansetnikda. Xo'sh, 2 kamerali yurak baliqlarda. Shundan keyin suvda qurda yashovchilarda bo'yin umurtqasi paydo bo'ladi.
Demek bu uçga doğru geliyordu. Boyun umurtkası işte baka az bölse de boyununu, yani işte boşunu bemalol hareketlendire oladı. Boyun umurtkası uda kurdu yaşayıcılarda. Hoş, ondan kengisi kökrak kafası. Bu demek işte sudural yürüyücülerde payda bölgen. Demek kengisi sudural yürüyücülerde geliyordu bu törtüncü. Ondaki iskonlilik demek bu kuşlarda 5. tartımda bu bölgede. Demek birinci ettik 4, ikinci de 5, üçüncü de boyun umurtkası odaklaşış doğru. Demek 4. katorda 2 kökre kafası sudural yürüyücüler ve iskonlik kuşlar üstümüz uçlar doğru cevap D cevap. 48. soru kaysi cevapta geografik, ekologik, fizyologik mezon dalilleri doğru cüftler gösterilgen. Demek bunda doğru cevap geografik 3 bölgede. Tur arealları A'ga 3, B'ga ekologik su monitoringlarining moslanishi to'g'ri 6 va fiziologik baliq qumlarining chinganing rivojlanishi to'g'ri D javob bo'ladi. Demak, geografikka turli areallar, ekologikka su muhitiga organizmlarning moslashishi, ekologik bilan bog'liq, fiziologik ko'payish asosan hayotiy jarayonda baliq qumlarining chinganing rivojlanishi bir bo'ladi. O'simliklarda yog' miqdori bu demak yog' biokimyoviy xromosomalar tuzilishi miqdori bu genetik bo'ladi. To'g'ri javob, demak 48 savol deydi javob. 49 savol. Qaysi javobda geografik, ekologik, genetik mezon dalillari to'g'ri juftlab ko'rsatilgan? Demak 49 savolda ham to'g'ri javob deydi javob bo'ladi. Geografik turlar yallar, ekologik suv monitoringlarining moslanishi, genetik esa xromosomalarning tuzilish va miqdori. 50. savol morfologik, ekologik, fiziologik mezon dalillari to'g'ri juftlangan javobni aniqlang. Demak 50. savolimizga C javob bo'lar ekan. Morfologik gulning tuzilishi va meva turi. Demak bu tashqi ko'rinish morfologik, ekologik organizmlarning suv muhitiga moslanishi to'g'ri, fiziologik baliq qumlaridan lichinkalarning rivojlanishi to'g'ri. Urug'da yog' miqdori biokimyoviy, arealda tarqalishi bu morfologik. Geografik, xromosomalarning tuzilishi va miqdori genetik. 51. savol geografik, biokimyo, fiziologik mezon dalillari to'g'ri juftlangan javobni aniqlang. Demak, 51. savolimizda ham C javob bo'ladi. Geografik tur tarqalgan areal, biokimyoviy urug'dagi yog' miqdori va fiziologik baliq qumlarining chinkalarining rivojlanishi. 52. savol A turdagi o'simlikning xromosoma diploid to'plami 12ga, diploid to'plami 12. B turdagi o'simlik esa 16ga. 16ga teng. Xo'sh, A va B turlarining o'zgarchatishi va poliploidiya asosida fol yangi C turi yuzaga kelsa, C turining diploid to'plamini aniqlang. Demak, bularning gaploidi teng bo'ladi 6 va buniki esa 8ga. Xo'sh, bu ikkalasi qo'shiladigan bo'lsa 14 bo'ladi. Poliploidiya otsasi, ya'ni bu 2 barobar ortadi. 28 ga, demak, bu C turining diploidi. To'g'ri javob, demak, D javob. 53-chi savol zarpichakda ildizning yo'qligi bir sebarga guldan nektar bezining bo'lishi qaysi jarayonlarga misol bo'ladi? Zarpichakda ildizning yo'qligi bu degeneratsiya. Bu gap 1 bo'ladi. Nektar bezining bo'lmasligi esa bu deadaptatsiyada bo'ladi. Demak 53. savolda javobimiz C javob 1ga 2ga. Kulrang dala sichqonlarining ikkita qiyofadosh turi bo'lib yashash hududi va tashqi tuzilishi bo'yicha farqlanmaydi, lekin xromosomalar soni turlicha bo'ladi. Bu bo'lsa qaysi mezonning nisbiy ekanligini ifodalaydi? Demak bu morfologik mezonning nisbiy ekanligini, ya'ni uning tashqi ko'rinishiga qarab turlarni ajratib bo'lmasligini ifodalaydi. Kulrang dala sichqonlarining ikkita qiyofadosh turi bo'lib yashash hududi va tashqi tuzilishi bo'yicha farqlanmaydi, lekin xromosomalar soni turlicha 2:46 va 2:54 bo'ladi. Bu bo'lsa qaysi mezon yordamida isbotlanadi? Demak, buni tekshirib genetik mezon bilan isbotlash mumkin. 56. savol. Quyidagi qaysi dalillar organik olam kelib chiqishining birligini isbotlaydi? Har bir tirik organizm uchun genetik kod individual, demak bu xos bo'ladi. Barcha tirik organizm hujayralaridan tashkil topgan. Demak, bu ham xos. Barcha hujayralar oqsil yog' uglevod va nukleik kislotalardan tashkil topgan. Demak, bu ham xos.
Barcha hujayralar hujayra qobig'i va mitoxondriyadan iborat. Hujayra qobig'i va mitoxondriyadan. Demak, barchasida ham yo'q. Prokaryotlarda masalan mitoxondriya yo'q, to'rt xos bo'lmaydi. Xo'sh, organol kelib chiqishini 1 2 3. Xo'sh, bu yerda V va D javoblariga to'g'ri kelmoqda. Har bir tirik organizm uchun genetik kod individual. Xo'sh, bu individual emas. Uzr, bu yerda xatolik bo'lgan. Xo'sh, bu universal bo'lishligi kerak. Universal. Demak, bir xato ekan. Har bir tirik organizm uchun genetik kod universal. Bu yerda individual deyilgan. Ya'ni individual deganimiz har bir tirik organizm uchun alohida degani. Universal deganimiz barchasi uchun genetik kod universal. Masalan, AUG tripleti keladigan bo'lsa, bu metionin aminokislotasini kodlaydi. Bu degani bu narsa bakteriyada ham, o'simlik, zamburug', hayvonot toki odamda ham AUG kodi keldim, albatta metionin aminokislotasi sintezlanadi. Genetik kod universal. To'g'ri javob demak 2 va 3 deyi javob. 57-ci savol. Quyida berilganlardan organik olam birligini isbotlovchi dalillarni aniqlang. Demak, bunda xo'sh bitta hujayradan rivojlanadi. Genetik kodning mana bu yerda to'g'irlangan universalligi 1 va 4 deyi javob to'g'ri. 58-ci savol. Quyida keltirilgan qaysi fikrlar noto'g'ri? Demak, barcha organizmlar bitta hujayradan rivojlanadi. Bu to'g'ri. Barcha hujayralarda xromosoma DNKsi oqsillaridan kompleks hosil qilmaydi. Xo'sh, bu kompleks hosil qilmasligi bu bakteriyalarda, lekin eukaryotlarda kompleks hosil qiladi. Barcha hujayralarda mitozomiya sodir bo'ladi. Demak, bu ham xato, ya'ni o'sha prokaryotlarda mitozomiya sodir bo'lmaydi. Genetik kodning universalligi bu to'g'ri. Demak, 2 3 bizda so'ralgan noto'g'ri fikrlar. Quyidagi misollar tur paydo bo'lishining qaysi yo'nalishini aks ettiradi? 59-ci savol. Demak, allopatrik va simpatrik berilgan. Shu savolimizda allopatrik Meksika va Barbados g'o'za turlari. Demak, bu allopatrik soxta kurak burunning paydo bo'lishi. Demak, Meksika va Barbados g'o'za turlari, demak, geografik hudud bo'ylab o'sha Amerika, Afrika, Osiyo bo'ylab tarqalib ketgan. Bu davrda bu allopatrikda bo'ladi soxta kurak burunning paydo bo'lishi. Bu ham soxta kurak burunga o'xshash turlar Shimoliy Amerikaning Mississippi'sida uchraydi. Demak, bu ham geografik, ya'ni allopatrik aloqalanish. Bitta ko'lda gulmoyning bir necha turlari yashaydi. Bu demak simpatrik bo'ladi, ekolog aloqalanish. Xo'sh, keyingisi Shimoliy dengizda yashovchi lososlarning har xil populyatsiya rivojlanish bosqichidagi farqlar. Bu ham demak simpatrikda bo'ladi. To'g'ri javob A javob bo'ladi. Shimoliy muz okeani muzlarining siljishi natijasida qo'ng'iroq gulining Yevropa va uzoq sharq kenja turlarining paydo bo'lishi, demak, allopatrik. Olcha va tovolcha turiga olxonning paydo bo'lishi esa bu simpatrik hisoblanadi. 60-chi savol. Quyidagi misollar tur paydo bo'lishining qaysi yo'nalishini aks ettiradi? Allopatrik va simpatrik. 60-chi savolga to'g'ri javob, demak, allopatrik 1 5 3 6. Demak, V javob bo'lar ekan. Allopatrikda Meksika va Barbados g'o'za turlari, demak, bular geografik aloqalanish. Bittasi vatani markaziy Amerika, bittasi o'sha Janubiy Amerika hisoblanadi. 1 5-inchisi Shimoliy muz okeani muzlarining siljishi natijasida qo'ng'iroq gulining Yevropa va uzoq sharq kenja turlarining paydo bo'lishi, 5 to'g'ri. Mana shu bitta ko'lda gulmoyning birinchi turlari yashaydi, bu alloh va simpatrik. Yonzuzar qisbaqasi monturkining bir ajoyib turda 200 yillik yangi turning paydo bo'lishi. Demak, bu ham simpatrik. To'g'ri javob va javob. 61-chi savol. Quyidagi misollar tur paydo bo'lishining qaysi yo'nalishini aks ettiradi? Allopatrik, simpatrik. 61-chi savolga javob va javob bo'ladi. Allopatrikda orangutan, o'rgimchak, maymun kabi turlarning paydo bo'lishi. Demak, bular bittasi Osiyoda, bittasi esa Amerikada hisoblanadi. Bu geografik aloqalanish, ya'ni allopatrik. Zarafshon archasi va Virgin archasi. Demak, Zarafshon archasi O'zbekiston, yana Osiyoda, Virgin archasi esa Amerikada. Demak, bu ham hudud bo'yicha farqlanadi. Bitta ko'lda gulmoyning birinchi turi yashaydi, bu simpatrik, to'g'ri. Mississippi daryosida forelning o'tish muddatidan farqlanadi. 5 ta mavsumiy populyatsiyalar, bu ham simpatrik. 62-chi savol. Demak, bunda ham xuddi shu savol takrorlangan. 62-chi savolga javob D javob bo'ladi. Qirg'ovulning kenja turlarining paydo bo'lishi, kelib chiqishi bu allopatrik aloqalanish natijasi.
va Shimoliy muz okeani muzlanishi natijasida qo'ng'iroqning Yevropa va Uzoq Sharq kenja turlarining paydo bo'lishi. Bu ham demak, Allopatrik. Bitta ko'lda gulmoyin birinchi tur yashaydi. Mississippi daryosida forning uchish muddatini falan 5 ta mavsum populyatsiyasi, bu esa Simpatrik. 63-chi savol. Quyidagi misollar tur paydo bo'lishining qaysi yo'nalishini aks ettiradi? Allopatrik, demak 63-chi savolda javob V javob bo'ladi. Zarafshon archasi, Vidgin archasi turlarining tarqalishi. Allopatrik. Va Shimoliy muz okeani muzlarining siljishi natijasida qo'ng'iroqgulning Yevropa uzoq sharq kenja turlarining paydo bo'lishi. 64-chi savol. Quyidagilardan to'g'ri fikrlar ko'rsatilgan javobni aniqlang. Alohidalanish bir turga mansub individlarning erkin chatishuvini cheklovchi to'siq. Demak, alohidalanish bir turga mansub individlarning erkin chatishuvini cheklovchi to'siq. Demak, bu yerda to'g'ri fikrlar so'ralgan. Demak, bu to'g'ri fikr. 2. Makrivalsiya kenja turlarining paydo bo'lishi bu xato, chunki makrivalsiya turdan yuqori somatik birliklar bo'yicha aromorfos sinf tip darajasida yuzaga keladigan tuzilishning yuksalishi bilan bog'liq valsiya o'zgarishi 3 to'g'ri. Regress parazitni yo'q qilishga o'tish tufayli organizmlar tuzilishining soddalashuvi bu umumiy degeneratsiya 4 xato. Umumiy degeneratsiya regressga emas, progressga olib keladigan jarayon. Regress bu tur arealining kamayishi, sonning kamayishi hisoblanadi. Divergensiya to'li sistematik guruhga mansub organizmlarning uzoq vaqt mobaynida bir xil chalib yashash tufayli belgilangan yoshlashdagi bu xato bu konvergensiya bo'ladi. Demak 1-3 to'g'ri javob, sahih javob. 65-chi savol evolyutsiyani isbotlashga xizmat qiladigan paleontologiya. 1. Solishtirma anatomiya fandanlari to'g'ri berilgan javobni aniqlang. Demak, paleontologiyada trilobit va psilofit qoldiqlari bo'ladi. Gomolog organlar atavizm bu solishtirma anatomiya. To'g'ri javob, sahih javob. 66-chi savol organizmlar anorganik tabiatning noqulay sharoitiga qarshi va bir turga kiruvchi organizmlar orasidagi kurash shakllariga mos keluvchi to'g'ri ko'rsatilgan javobni aniqlang. Suvda erigan kislorodning kamayishi hisobiga baliqlarning halok bo'lishi. Demak, bu anorganik tabiatning noqulay sharoiti. Kannibalizm. Demak, bir turga kiruvchi organizmlar bir-birini yeb qo'yishi bo'ladi. Bu bir turga kiruvchi organizmlar o'rtasida kurash. Burgutning toshbaqani osmondan qattiq yerga tashlab parchalashi bu turlar aro bo'ladi. Bu kirmaydi kelasiga. Shuvoq o'simligi yozda barglarning bir qismi to'kib yuboradi. Demak, bu namlik yetishmasligi natijasida noqulay sharoit. Juftlashish oldidan qurlarning erkagi ochiq maydonda o'zaro bahs qilishi bu tur ichidagi kurash bo'ladi. Demak, 66-chi savolga to'g'ri javob aga 1 yoki aga 3 4 bo'lishi kerak. Aga 1, aga 4, 1, xo'sh, aga 1 deb javob bo'lar ekan. Bga 2 kannibalizm. 67-chi savol evolyutsiya natijasida organik olamda himoya rangi maskirovka orqali moslashgan organizmlar to'g'risidagi javobni aniqlang. Kurapatkaning yozda bir, qishda boshqa rangda bo'lishi bu himoya rangi. Qovog'ari tana rangi bilan ko'zga qulplashlanishi bu ogohlantiruvchi bu ikkalasiga ham kirmaydi. Kallima kapalak qanotlarining shakli, naqsh va tomirga barkka o'xshash bo'lishi bu maskirovka. Chipchik degan hasharotning rangi va shakli ingichka novdan eslatadi bu maskirovka. Ildamkadagi esa qum rangida bo'lishi bu himoya rangi. 67-chi savolimizda demak to'g'ri javob bo'ladi. Aga 5 yoki C javob bo'ladi. 68-chi savol organik olam evolyutsiyasi natijasida himoya rangi va maskirovka orqali moslashgan organizmlar to'g'ri ko'rsatilgan javobni aniqlang. Kurapatkaning yozda bir, qishda boshqa rangda bo'lishi himoya rangi, qovog'ari tana rangi bilan ko'zga qulplashlanishi bu ogohlantiruvchi. Kallima kapalagi qanotlarining shakli, naqsh va tomirlari barkka o'xshash bo'lishi bu maskirovka. Nina baliqning tana shakli va rangi bilan suvdan eslatishi maskirovka. Ildamkadagi qum rangida bo'lishi bu himoya rangi. 68-chi savolda to'g'ri javob D javob. Himoya rangi va maskirovkani chalkashtirmaslik uchun himoya rangi deyilganda faqat rang bo'yicha o'xshashlik beriladi. Maskirovkada esa ham rang ham shakl jihatdan o'xshash bo'ladigan bo'lsa bu maskirovka hisoblanadi. Demak, maskirovkada ham shakl jihatdan ham o'xshash bo'lishi kerak. Masalan, himoya rangini ildamkaldagi sanga qum rangida bo'lishi. Demak, kalta kesak qum qana qum shaklida emas, o'shaning rangida bo'ladi. Yoki bu yerda chipchik degan hasharot yoki oxirgi savol nina baliqning tana shakli deyilmoqda. Mana aynan yoki chipchik degan hasharotning rangi va shakli deyilmoqda bu maskirovka. Yoki kallima kapalagining qanotlarining shakli
naqsh va tomirlari xuddi barkga o'xshab ketadi, ya'ni uning tomirlari o'sha barkning tomirlanishiga o'xshab ketadi. Bu shakl bo'yicha o'xshashlik, bu maskirovka. 69-chi savol, organik olan evolyutsiyasi immuniya rangi va maskirovka orqali moslashgan organizmlar to'g'ri ko'rsatilgan javobni aniqlang. Demak, 69-chi savolimizga D javob. Ildam kaldeksa qum rangida bo'lishi immuniya rangi. Dengiz paxmoqchasining tana shakli va rangi suyutlarini eslatishi bu maskirovka. 70-chi savol, organik olamda evolyutsiya natijasida immuniya rangi maskirovka orqali moslashgan organizmlar to'g'ri ko'rsatilgan javobni aniqlang. Demak, to'g'ri javob A javob bo'ladi. Gornostoyning yozda bir qishda boshqa rangda bo'lishi. Gornostoy bu sutimiz uchayvon. Bu immuniya rangi. Nina baliqning suyutlarini eslatishi. Demak, bu maskirovka. To'g'ri javob A javob.